süt geliyordu. Bugünkü kursadığımızda tekin boylik ortarış maksadı da özgelerinin mülküne yaşırın ravuşta talon taroç kılışke urungenler hakkında real vokage asoslengen süt jarayonunu havola kılımız. Arkalat oturuyor. Süt maddesini açıkta belan kılamız. Bugünkü süt maddesinde Özbekistan Respublikası Cinayet Kodeksi 169. maddesi 3. kısmının A bandı bilen A bilengeller Abbasov Mukim Bokayevich ve Bakirov Dilmurat Jo'rayevga oid jinoyatni ko'rib chiqamiz. Masariddin Hasanov, 2. malaka darajali sudya. Inson manfaati oliy qadriyat shoriga amal qilib ish ko'radi. Marhamat kotiba, sud majlisiga taklif qilingan protsess ishtirokchilarining kelgan-kelmagan to'g'ri axborot bersangiz. Hurmatli rais ketuvchi, bugungi sud majlisiga sudlanuvchilar Muqimov, Bakirov soqchi orqali keltirildi. Tomonlardan prokuror Allayarova, advokat Mirzaxanov tashrif buyurishgan. Shuningdek, jabrlanuvchilar va guvohlar sudga hozir bo'lishdi. Rahmat, o'tiring. Sudlanuvchi Abbos Muqimovingizdan turing. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz, qachon, qayerda tug'ilgansiz, nima bilan shug'ullanasiz, qayerda yashaysiz? Sudlanuvchi Muqim Abbosov 1987 yili Toshkent viloyatida tug'ilgan. Millati o'zbek. Ma'lumoti o'rta, bo'ydoq. Muqaddam 1 martta jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Angren shahar sudining 2002 yil 25 apreldagi hukmiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 3 qismining A va V bandlari bilan 5 yilga ozodlikdan mahrum qilinib, Jinoyat kodeksining 72 moddasiga asosan 3 yil sinov muddati tayinlangan. 2 martta jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Angren shahar sudining 2003 yil 13 yanvardagi hukmiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 modda 169 moddasi 3 qismining A bandi bilan Jinoyat kodeksining 85 60 moddalariga asosan 5 yil u 2 oy muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Zangiota tumani sudining 2004 yil 24 noyabrdagi ajrimiga ko'ra Jinoyat kodeksining 90 moddasiga asosan o'talmay qolgan 3 yil 3 oy 21 kun jazosi axloq tuzatish ishlari jazosiga almashtirilgan. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 2005 yil 2 dekabrdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 13 yilligi munosabati bilan amnistiya to'g'risidagi qaroriga asosan jazodan ozod etilgan. Ishlamaydi. Angren shahrida yashaydi. Ushbu jinoyat ishi bo'yicha 2010 yil 3 maydan qamoqda ayblov xulosasini o'z vaqtida olgan. Sudlanuvchi Bakirov Dilmurat Jo'rayevich. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Sudlanuvchi Dilmurod Bakirov 1988 yil Toshkent viloyatida tug'ilgan. Millati o'zbek. Ma'lumoti o'rta. Muqaddam sudlanmagan, oilali. Qaramog'ida bir nafar farzandi bor. Vaqtincha ishsiz. Angren shahrida yashaydi. Ushbu jinoyat ishi bo'yicha 2010 yil 3 maydan qamoqda. Ayblov xulosasini o'z vaqtida olgan. Sud majlisining tayyorlov qismini yakunlangan deb hisoblab, sud tergoviga o'tamiz. Ayblov xulosasini o'qib berish uchun so'z davlat ayblovchisi Allayorova Komilaga beriladi. Marhamat. Rahmat, hurmatli rais ketuvchi. Dastlabki tergov organi tomonidan sudlanuvchi Abbosov hamda Bakirovlar quyidagi holatda jinoyat sodir qilganlikda ayblanishadi. Jumladan prokuror Komila Allayorova 3 darajali yurist. Kuch adolatdadir shoriga amal qilib ish ko'radi. 2010 yil 3 may kuni soat 17:00 Muqim Abbosov va Dilmurod Bakirovlar bir guruh bo'lib oldindan jinoyat til biriktirib, mas holatda o'zganing mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida Toshkent shahar Hamza tumani Lisinova ko'chasi 3 uy oldida qarovsiz qoldirilgan Go'zal Bahromovaga tegishli bo'lgan Tico rusumli davlat raqami 01A154SA bo'lgan avtomashinasini haydovchi yon tomon eshigini g'ayriqonuniy ravishda ochib, avtomashina qutisidan 50 ming so'mni yashirin ravishda o'g'irlab talon-taroj qilishgan. Shunday qilib, sudlanuvchi Muqim Abbosov dastlabki tergov organi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169 moddasi 3 qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanadi. Bundan tashqari, sudlanuvchi Abbosov va Bakirov shu kuni
kuni yoq soat 18:00 yana takroran jinoyat sodir qilganlar. Ular Hamza tumani Lisinova ko'chasi 35-chi uy oldida qarovsiz qoldirilgan Xolmat Hasanovga tegishli bo'lgan Damas rusumli davlat raqami 60M250 AA bo'lgan avtomashinasining haydovchi yon tarafdan eshik oynasini g'ayriqonuniy ravishda ochib, avtomashina salonida bo'lgan narxi 20 ming so'mlik GVS rusumli avtomagnitola va bir dona narxi 100 ming so'mlik erkaklar qora rangli kurtkasini yashirin ravishda talon-taroj qilishgan. Biroq tezkor qidiruv xodimlari tomonidan o'tkazilgan chora-tadbirlar natijasida sudlanuvchi Abbosov daliliy ashyo bilan qo'lga olingan. Ushbu xatti-harakatlar bilan dastlabki tergov organi tomonidan sudlanuvchi Abbosov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi moddasi 3-chi qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanadi. Xuddi shunday jinoyatni sodir etgan sudlanuvchi Bakirov Dilmurod O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining Go'zal Fahriddinov Bahromovaga nisbatan bo'lgan epizodi bo'yicha 169-chi modda 2-chi qismi V bandi hamda Xolmat Hasanovning epizodi bo'yicha 169-chi modda 3-chi qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanishadi. Rahmat. O'tiring. Sudlanuvchi Abbosov, muqomingizdan turing. Ayblov xulosasini mazmuni sizga tushunarlimi? Tushunarli. Ay bizga iqrormisiz? Qisman iqrorman. O'tiring. Sudlanuvchi Bakirov Dilmurod, ayblov xulosasining mazmuni sizga tushunarlimi? Tushunarli. Ay bizga iqrormisiz? Qisman iqrorman. O'tiring. Marhamat, davlat ayblovchisi, dalillar tekshirish navbatini belgilash to'g'risida fikringiz. Hurmatli sud hay'ati, sudlanuvchilar dastlabki tergov organi tomonidan e'lon qilingan aybga qisman iqrorlik bildirishganligi munosabati bilan dalillarni tekshirish navbatini eng avvalambor sudlanuvchilarni so'rog'idan, keyin jabrlanuvchi va guvohlarni so'rog'idan boshlashingizni maqsadga muvofiq deb hisoblayman. Rahmat. Himoyachisiz fikringiz. Sud tergovini sudlanuvchilardan boshlanishiga qarshiligim yo'q. Advokat Habibulla Mirzaxonovning maqsadi adolat tantanasi uchun kurashdan iborat. Marhamat, sudlanuvchi Abbos, o'rningizda turing. Voqea tafsilotlarini sudga aytib berish kerak, nima bo'ldi? 2010-yil 3-may kuni shu Angren shahrida o'rtog'im bilan ko'chada uchrashib qoldik, bekatda o'tib o'tirib kitik-kitib pulga pivo ichdik. O'tdan keyin bu Toshkentga borib kelamiz. Xizmatdoshim oldiga deb aytib qoldi, keyin bu bilan yo'lga tushib Hamza tumani Rohat aylanasida to'xtab o'tdi, habitlanib yana o'tirib spirtni ichimni ichdik. Keyin o'rtog'ini qidirib shu Isinova ko'chasiga kelib, chetda turgan qarovsiz turgan Tiko mashinasini yoniga borib, issiq bilan mashinani ochib, ichidan shu barda cho'g'ini ochib, ichida 50 ming so'm pul bor ekan, salafanga o'ralgan. Shuni olib, yana o'sha skameykaga borib turdik, qarasak qo'limizda pul bor, mana mashinani ham ochib ko'ramiz dedim. Bir chetda turgan Damas rusumli mashinani orqa forsichkasi sal ochiq qolgan ekan, uni ochib ichidan magnitofonini, keyin qora kurtkani olib yo'lda ketayotganimizda men bunga magnitofonni berdim. Keyin yo'lda bizni militsiya xodimlari kelib to'xtatib, qayerdansizlar deb savol javob qilishdi. Shu bilan bizni olib borishib, o'sha yerda so'roq qilishdi. Tushunarli. Davlat ayblovchisi, savollaringiz bormi? Bor, hurmatli rais aytuvchi. Aytingchi, Muqim Abbosov, ushbu jinoyatni kim bilan sodir etdingiz? Buni aybi ham yo'q, bu ham mas holatda edi. Shu ikkalamiz qildik deydi, buni aybi yo'q lekin. Siz hozir ko'rgazmangizdan tushunishim bo'yicha buni aybi yo'q, lekin birga ushbu jinoyatni, ya'ni o'g'irlik jinoyatini sodir etdik. Berayotgan ko'rgazmalaringiz bir-biriga qarama-qarshi-ku. Nima qanday tushunsak bo'ladi, buni aybi yo'q. Qarab tur dedim. Keyin men borib shu ishni qildim.
Sudlanuvchi Bakirov Dilmurod, ya'ni sizni jinoiy sherigingiz faqat ushbu jinoyatda poylog'chilik vazifasini bajargan demoqchimisiz? Ha, shunaqa bo'ldi. O'tirib turib, qarab turdi xolos. Sizni militsiya xodimlari, ya'ni huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari ushlagan vaqtida aynan ashyoviy dalillar kimdan chiqdi? Men buni qo'liga magnitofonlarni berib qo'yuvdim. Keyin qo'limda kurtkani ustimga kiyib oldim. Ko'tarib yurmaydi. Boshqa savollarim yo'q, hurmatli raisiga. Himoyachi, savollaringiz bormi, sudlanuvchi? Bor. Marhamat. Siz hozir ko'rgazmangizda davlat ayblovchisining savoliga buni deyarli ayb yo'q, men unga qarab turdi dedim deb aytdingiz. Dastlabki tergov tomonidan sizga qo'yilgan aybni ko'rsatilishda go'yoki siz Baqiyev Dilmurod bilan avvaldan jinoyat sodir qilish, ya'ni o'zgalar mulkini yashirin ravishda o'g'irlash to'g'risida jinoyat til biriktirganlikda ayblanyapsiz. Haqiqatan ham shu jinoyat til biriktirganmisizlar o'g'irlik qilishga? Agar biriktirgan bo'lsangiz, qayerda biriktirdinglar? Yo'q, unaqa biz birgalikda jinoiy ish qilamiz deb o'ylamoqdigan, biz bu kelganimizda milisa xodimlari olib borganda kelinglar qilgansizlar deb uchta yozib berdi-da ularga. Keling qilgansan deyishdi. Yana bir holatni sudga aniqroq qilib tushuntirib beringchi. Siz go'yoki aytganimizsiz, sen qarab turgin deb. Siz bunga, ya'ni Boqiyevga, Dilmurodga qarab turgin deganda u nima deb javob berdi? Nimaga qarab turishim kerak? Nima ish qilamiz deb so'radimi yoki boshqa biror gapirdi? Shu aytdim. Bo'ldi indagani yo'q, turgan joyida yo'q yoqqa qarab turdi. Sizni o'sha kechki payt militsiya xodimlari ushlab Toshkent shahar Hamza tuman ichki ishlar bosh boshqarmasiga olib borilgandan keyin siz o'g'irlik sodir qilgan avtoulovlarda sizni yoki Boqiyev Dilmurodni qo'l izlari borligi to'g'risida qandaydir tadbir o'tkazildimi, olindimi? Shu yerda yozdirib olishdi. Shunaqa shunaqa joydan oldim deb kelib ko'rsatdik. Keyin egalarini chaqirib tushdi. O'shda qo'l izlarini hammasini tek ko'rishdi. Jinoiy hujjatlarda siz o'g'irlik sodir qilgan jabrlanuvchiga tegishli Tiko hamda ikkinchi jabrlanuvchiga tegishli Damas avtoulovlarini chap tomon eshigida sizni qo'lingizdan qoldirilgan barmoq izlar bor ekan. Haqiqatan ham o'sha barmoq izlari sizga tegishlimi? Ha, menga tegishli. Boshqa savolim yo'q, xotirangiz. O'tiring, Abbosov. Sudlanuvchi Bakirov Dilmurod, marhamat. Ko'rsatuv berish uchun so'z sizga beriladi, marhamat. 2010-yil 3-may kuni o'zimizni bekatda Muqim aka bilan ko'rishib qoldim. Muqim aka so'radi mendan, qayerga ketyapsan dedi. Men aytdim, xizmatdosh do'stim Sardorni ko'rgani ketyapman. Birla keyin marshrutkaga chiqib, birla bordik. Bordik Toshkentga. Tushlik orasida bir shisha bilan ikki butilka pivo ichdik. Ikkalovinglar. Ikkalovimiz. Avvaldan ichmaganimgami mast bo'lib qoldim. Keyin Muqim akaning qo'lida magnitofonni ko'rib qoldim. U magnitofon o'g'irlanganligini xabarim yo'q edi. Meni qo'limga ushlatib qo'ydi. Mani xabarim yo'q edi o'g'irlik molligi. Bo'lmasa nima uchun sizga ayblov xulosasini o'qigandan keyin qisman aybimga iqrorman dedingiz? Qaysi aybingizga iqrorsiz bo'lmasa? O'g'irlikda ishtirok etmaganman deyapsiz. O'sha yerda mast holatda aytib olgan ekanman. Mast holatda aytib olgan ekanman. Aytingchi, sudlanuvchi Dilmurod Bakirov muqaddam jinoiy javobgarlikka tortilmagan ekansiz. Jinoiy sherigingiz, hozirgi kunda jinoiy sherigingiz bo'lib o'tayotgan sudlanuvchi Muqim Abbosov muqaddam jinoiy javobgarlikka tortilganlik haqida xabaringiz bormidi? Xabarim yo'q. Xabaringiz yo'q-da. Sudlanuvchi Muqim Abbosov bilan qanday holatda tanishgansiz? Ba'zi ko'rishib turardim. Qo'shni mahallada turardim. Tanish, sizga tanish. Menga tanish. O'sha kuni spirtli ichimliklarni iste'mol qilgandan so'ng taksidan Isinova ko'chasiga tushib qolgansiz. To'g'rimi? Tushib qoldim, to'g'ri. Hozir sudlanuvchimning sud tergovida bergan ko'rgazmasini eshitdingiz.
Muqim Abbosovni. Muqim Abbosov sizga yon atrofga qarab turishini sizga aytib, o'zlari o'g'irlik jinoyatini sodir qilish uchun avtoulovga yaqinlashganliklari haqida ko'rgazma berib o'tdilar. Bu holatga nima deysiz? Mast holatda edim, eslolmayman. Juda mast holatda bo'lganingiz uchun nima bo'lganini aslida eslolmaysizmi yoki eslolmaysiz, ha? Tezkor qidiruv xodimlari tomonidan tushuntirish xati yozib berganingizda aynan bu ish hujjatlariga ilo tikilgan. Unda ushbu jinoyatni bevosita birga Abbosov Muqim bilan sodir etganligingiz haqida tushuntirish yozib bergansiz. Bunday tushuntirish yozib berishingizga nima sabab bo'lgan? Sabab yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsam, sud tergovida berayotgan ko'rgazmangiz bilan dastlabki tergovida bergan ko'rgazmangiz o'rtasida farq bor. Ushbu tafovutni yuzaga kelishiga sababini tushuntirib bera olasizmi sud hay'atiga? Tushuntirib bera olaman. Tushuntirib bera olmayman deyapsizmi? Yana savollaringiz bormi, Davlat aka? Yo'q, hurmatli rais aytuvchi, boshqa savolim yo'q. Yaxshi. Marhamat qilmayapti, savollaringiz bo'lsa. Oqiy Dunoyat, aytingchi, shu 3 may kuni militsiya xodimlari sizlarni ushlab ichki ishlar bo'limiga olib borgandan keyin tushuntirish xatini o'zingiz yozdingizmi yoki siz aytib turganda boshqa bir odam yozdimi? Ular yozdi, men qo'l qo'ydim. Ularda yozdi, qo'l qo'ydim deyapsiz. Yozilgan tushuntirish xatini nima to'g'risidaligini, qaysi ma'noda yozilganini o'qidingizmi yo mast holatda dedim, o'qib chiqadigan holda emasdim. Ish holatlari bo'yicha haqiqatdan mast holatda bo'lganingizni hech kim inkor qilmaydi. O'sha mast holatda bo'la turib, siz o'zingiz ixtiyoringiz bilan tushuntirish xati yozish imkoniga ega edingizmi? Yo'q. Sizga ham xuddi Abbosov Muqimga singari dastlabki tergovda u bilan o'zgalar mulkini yashirin ravishda o'g'irlik sodir qilishda jinoyat til biriktirgan deb ayb qo'yilgan. Shunaqa jinoyat til biriktirganmi shu bilan? Yo'q. Hozirgi suddagi ko'rgazmangizda Abbosov Muqim qo'lida magnitofon ko'rib qoldi dedingiz. Siz magnitofonni uni qo'liga qanday kelib qolganligi holati bilan qiziqdingizmi, so'radingizmi? Yo'q. Boshqa savolim yo'q. Endi jablam shart so'roq qilishga o'tamiz belgilangan tartib bo'yicha. Marhamat. Bahrom va Go'zal. Sud O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 238-240-moddalar bilan ogohlantiradi. Sudda yolg'on ko'rsatuv bersangiz yoki ko'rsatuv berishdan bo'yin tortsangiz, jinoiy javobgarlikka tortilib qolasiz. Shu vaqtda tilxatga imzo chekib bering. Jabrlanuvchi Go'zal Bahromova 1987-yili Toshkent shahrida tug'ilgan. Tiko avtomashinasi haydovchisi. Uy oldida mashinasini qarovsiz qoldirgan. Marhamat, Bahromova, sudga shu voqea tafsilotlarini aytib bersangiz. Hurmatli sudya hay'ati, men Bahromova Go'zal, Lisunova ko'chasi 3-uyda istiqomat qilaman. 3 may kuni 3 vaqtliroq uyga boraydib, chama soat 1lar edi, kunduzgi 1lar edi uyga ketgandim. Uyga borsam, qarasam mashinamiz har doim gidey uyimiz yonida turgandi. Turardi, hech kim hech narsa tegmasdi. O'z azaldan ancha har doim turardi o'sha yerda. Keyin kechki payt 8:30 militsiya xodimlari kelib, mashinangizdan nima yo'qoldi deb so'rasa, qo'rqib ketdim va biz birga pastga tushdik. Qarasak, haqiqatan mashinamda ancha narsa yo'qolgan ekan. Salon titilgan va shuningdek 50 ming so'm bartachokdan 50 ming so'm pulim yo'qolgan. Shularni aniqladik. Tushunarli. Hozir 50 ming so'm pulni qaytarib berishdimi? Qaytarib berishdi. Zararni ham qoplashdi. Tushunarli. Davlat ayblovchi, savollaringiz bormi? Savollarim bor. Sudlanuvchilarni muqaddam taniganmisiz? Yo'q, tanimaganman. Jabrlanuvchi, aytingchi, sodir qilingan o'g'irlik to'g'risida qay holatda, kim tomonligini, kim tomonidan sodir qilinganligini kimdan eshitdingiz? Militsiya xodimlaridan. O'zingiz shaxsan bilmaysiz? Yo'q, o'zim bilmagan edim. Boshqa savolim. Yaxshi. Sudlanuvchi Abbosov Muqim, jabrlanuvchini ko'rsatuvni eshitdingiz. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Savollaringiz bormi? Yo'q. O'tiring. Sudlanuvchi Bakirov Dilmurod, jabrlanuvchini ko'rsatuvni eshitdingiz. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman.
Savollarınız var mı? Yok. Yok, oturun. Marhamat, Bahrom, oturun. Marhamat. Jabrlanuvchi Esonov Xolmat. Jabrlanuvchi Xolmat Esonov 1970-yilda Andijon viloyatida tug'ilgan. Damas avtomashinasida charm kamzulini unutib qoldirganligi bois o'g'irlik sodir bo'lgan. Demak, jinoyat javobiga tortilib qolasiz. Jabrlanuvchi Esonov, marhamat, voqea tafsilotlarini sudga aytib bering. Hurmatli muhtaram sudya, to'g'risini aytsam, men o'g'irlik haqida umuman xabarim yo'q edi. O'sha kuni o'rtog'imga mehmonga kelgandim. O'zim men boshqa viloyatda turaman. O'rtog'imga mehmondorchilik kelganimda shu yerga militsiya xodimlari kelib, sizning mashinangizda o'g'irlik sodir bo'lgan deb aytishdi. Tushib qarasak, mashinamda mayitfon yo'q va orqada turgan qora kurtkam yo'qolgan. Yo'qolgan narsa